طوبى لكم بمحبة الرحمن. Ulamolarimizdan ba'zilar aytadilar. Hammamizni boshimizda ikkita kecha bor. Ikkita kecha. Inson o'zi haqida bir fikrlab ko'rsin. Birinchi kecha, demak, biz oilamiz bilanmiz. Oilamiz bilan o'tiribmiz. Xursandmiz. Eng dunyodagi baxtiyor kechamiz. Farzandlarimiz oldimizda. Taomlandik. Qornimiz to'q, xotirjammiz. Jismimizda sog'lik bor. Farzandlarimizda butunlik bor. Xotirjam o'tiribmiz. Ular bizni kuldirishyapti, biz ularni kuldiryapmiz. Mazza qilib o'tiribmiz. Endi ikkinchi kecha qabrdagi kecha. Hammamizni boshimizda bor kecha. Alloh subhanahu va taolo bu kechani hammamizga beradi. Kimdir bugun, kimdir ertaga, kimdir yana bir muddatdan keyin. Muhim narsa, demak, musulmon kishi hayotida tirikligida aynan mana shu kunga, mana shu soatga hozirlik ko'rishligi. O'zini, oxiratini obod qilishlikka harakat qilishlik. Qabrlar bizga o'limni eslatadi. Qabrni o'zini odobi bor, o'zini shartlari bor, o'zini tartibi bor. Kimda-kim unga rioya qilsa, demak u dinini mustahkam ushlabdi. Qabrga kirib, uni ziyoratini qilgan va undan to'g'ri va'z olib, hayotini o'zgartirgan insonga Alloh subhanahu va taoloning roziligi bo'lsin. Allohning huzurida jannat bo'lsin. Alloh bizni oldimizda turgan qorong'u qabrlarimiz munavvar bo'lishligini, qabr biz uchun jannat bog'laridan bir bog'cha bo'lishligini Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin.